8200 bo'ldi. Petni o'rektovkachi. Kapotda bor ekan ozgina. Kapotda bor petni o'zi. Motori qanaqa ekan? Gibrid. Gibrid. Sons gibrid. Aka, qulluq bo'lsin. To'ylarga minglar. Ko'rib turgan obunachilarga ham endi bir salom yo'llab qo'yinglar. Sizlar ham olinglar va ishoninglar bu rozaga. Yashang. Ya, omad shu bo'lib ketdi. Yashang akam. Yashang. Ya, omad shu bo'lib ketdi. Yashang akam. Do'stlar mana, qulluq bo'lsin. Biz boqqanga Stalnoy svetdagi Nexia 2 2009 5200 ga 225 ming yurgan, kraskasi top toza. Balonlari ham darvoqa akalar yangi ekan. 2010 yil ishlab chiqarilgan 50-60% kraskasi bor aka. Tayyor banki bilan. Bo'lar bank. Batareyalari chaqi. Batareyalari. Bank nafaqa desam bo'lar. Sabr aka. Do'stlar aloqaga chiqolasizlar, mana sizlarga kelishilgan holatda toza mashina so'ragan biratlarga. Hech nima bo'lmadi, aka, top tozasidan so'raganlar akalar 171 ming. O'zini har ol. Hop, tashinga bor tekshirib kelishing. Yaxshi javob. Petnor ustida chaqa. Petnosi bor. Karinchalar. Bo'lar, ustida yo'q. Voy, jiyanim. Voyga qulluq bo'lsin. Qanaqa mashina oldinglar? Lasetti oldim. Ah, pul ko'paygansizlarda. Yo'q, shularni banoni sotishga berish kerak. Ha, ha, bo'laveradi. Qulluq bo'lsin, nima bo'lsa. Lasettini oldik deng. O'tkizman berdi deng, yarim pul. Qanaqa? Yaxshi. Mana deysizmi, shunaqa yaxshi odamlar ham bor. Yaxshi odamga yaxshi odam uchratdi o'z. Biz berib yuboramiz hozir. Naqdga necha pulga berasiz endi buni? 25 ta bor desa-chi, belasizmagan. Yuboraman. 4 oy yo, uzoqi 5 oy deyapti. 37 ga bitadimi o'sha? Bir hafta 10 kunga qolsa beraveraman. Ha, bir hafta yo'q, yo'q, unaqa so'rashmayapti. 3700 naqdga bitadimi o'shini? Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlarim, laklarni gumbira qasir bosadigan boyvachcha akalarim. Nexia 1, Nexia 2 narxlarini e'tiboringizga havola qilgani. Do'g'risi chotki video bo'lgan, bemalol ko'rib aloqaga chiqib olasiz. Ko'proq Nexia 1 ni oldim va akalar Dodaxo'ja tozalarini ham ko'rsatdi. Iloji bo'lsa agar sizlarni nima deydi, taraflarda bo'lib narxlarini keskin tushirishga harakat qildim. Aka, menda ham ayb bor ekan. Menda manaqa bor ekan. Tushib bermasangiz bo'lmaydi. Manaqa manaqa ekan. Ovozi chiqyapti. Bunisi buna bo'lyapti. Xullas minuslarini topgan holda sizlar uchun chotki video qilganmiz ekan. Har doimda o'sha kanalga obuna bo'lishni davom etamiz. Nexia haqida video har kuni chiqadi. Nafaqat Nexia. Hamma mashinalardan har kuni videoni chiqaramiz. Kanallar juda aktiv o'tadi. Mana, biroz yuqmas. Kanalga albatta obuna bo'linglar, bittadan like bosib qo'yinglar aka. Ertaga xudo xolasa Andijon Namanganga o'tamiz. Aka, assalomu alaykum. Chaqirasiz. Kuzimiz aka. Bo'layotmisizlar? Tinchmisiz aka? Rahmat. Agar ko'raverasizlar, Namangan, Andijon, Farg'ona, Norin, xullas yaqinda Sergeliga ham borish niyat bor. O'zlar ehtiyot qilinglar, har doimga birinchi o'ringa jon temir topiladi aka. Mana kaputlarni ochib yopib, qo'llar ham kirib ketibdi akalar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miloxstol 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik. Hozirgacha Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butunning ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Akalar, bismillohir rohmanir rohim. Nexia'dan ko'rsatilgan bratlarimizga ko'rasiz. 2010 yil ishlab chiqarilgan avtomashina oppoqdan. Aka, qanaqa buni kraskasi yurgani? Kraskasi polni kraskada, avtostil bo'lganda. Kaltagichi kaltagi. Kaltagi yo'q. Probegi qancha? 214. 214 ming yurgan, kaltagi yo'q, suvagi butun. Bo'laveradi. Do'stlar, balon qismini ko'rib turibsizlar, o'rta holatda, ichki parok yarim ko'rinishi. Qayerdiki mashina aka? Bag'dod. Bag'dod. Dokumentchi dokumenti. Signalizatsiyalari bor, dokumentlari bo'yiga bitora dukan bexijolat deyapti va avtomashinaning ayta ham bir joyga tekkan ekan. Qanaqa bu ustitri nima deyapti-ku ustitri? Radnoy? Yechilganmi? Yo'q. Motor rasxod, xadovoy korobka? Ham yo'q, joy-joyda. Motorlarimiz Sons gibrid. Gazar o'rnatilgan, benzinga yuradi aka. Gibrid aka, antifriz, podravnik hamda butamon qorish chok qismlari. Xonim bexijolat deyapti. Kamchilik yo'q. Mashinani yurishtirishiga javob. Balonlarini ko'rsatdim akar. Aytib o'tganimdek, signalizatsiyalari bor. Hamda avtomashinaning ichki salonlari. Salonlarimiz prostoydan luks qilingan, lionum qilingan, polik tashlangan, sinchi xollarimiz kojinli. Eshiklarni ko'rib turibsizlar. Avshipka, ko'tarib tushirgich, bakovi upravleniya hamda hurmatli do'stlar, stoyka holatlari. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Orqa tomon sinya, patologlar va magnitofon, torpedomskiy qismlari. Yurgani qancha dedingiz akam? 314.
Kalta ham yo'q ekan, ko'rsatmoqchi edim akalar. 314 ming yurgan. Akar mana linonim poliklar qilingan. Xo'p, pulini kelishtirib beramiz. Anichi, orqa tomon eshiklari, chiqib tushish joylari, sizninglari hamda patolog qismlari bo'laveradi. Xo'p, do'stlar, mana sizlarga choq qismlari 100 tarik temir metangiz bo'lon. Undir asa tashibsiz akam. O'ymanda. O, pul ko'p ekan unda sizda. Bol qismlarining ko'rinishi o'rtoqlar, ko'raverasizlar. Bo'lmas kasb novoy ham. Umuman sezon yo'q kasbdi. Narx qancha buni endi? Kelishtirib pul ko'p ekan endi sizda. Voy uzr, variantchi variant. Variantga kelishsak beraveramiz. Mashinaga batareya yo'llari chaqa. Damazga bo'ladi. Damazga. 2000 puli borga variantga berasizmi? Kelishib qolsak beraveramiz. 1.5 ming puli borga kelishib qolsakchi. 2000 ga. Muddat qanaqaki? 6 oy. Kelishamizda 6 oy. Kelishaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik 324 63 85. Naqdga bir 42 atrofida bitam. Telefon qilsa kelishamiz. Vatandoshlar, telefon qo'yinglar, maslahat qilamiz. Variantini ham gaplashamiz. Damaslar bo'lsa barter qilamiz va naqdga ham ukam chiroyli qilib beraman, bexilosh debdi. O'zini minib yurgan mashinasi ekan. Rullar ham Spark rull ekan. Boy aka sog'. Do'stlar, 2003-yil ishlab chiqarilgan. Yurgan to'g'ri sesimda yo'q, bilmayman deya, to'g'ri tablo to'xtab bo'lgan. Mashinada 50% kraskasi bor deb aytgan. Stalnoy svetda balonlarimiz yumshoq charm bu balonlar ko'rib turibsizlar, hamda motorlarimiz anaki Dons motor, gidravlika Antispress, padralni ko'rinish holatlar aka, mana ko'rib qo'yaverasizlar. Endi sitrlarni ham bir qator ko'rsatganliklarga mutamani va bu xot ko'rinishlari. Yaxshi, ko'ringlarchi holatini. Aka, benzin chekili mashina reduktorini joyda topolmayapman. Akamizdan so'raymiz. Balonlar akalar mana shopur tomon ko'rinish yaxshi ekan. Hop. Voyga qayerdagi mashina? Voyda. Motorda rasvod, xadovoy, korobka. Yo, xadovoylarda rasvod yo'q. Rasvodlar yo'q. Yaxshi. Linonim polik. Mashinada shu turishda hozir minish kerak xolos. Salonlarimiz luks o'rta, mana chiqib tushgan joylarining ko'rinishi. Tanirovka chaki? Ruxsat bor-a? Do'stlar, ruxsat bor, behijolat. Endami o'tib ketaverasizlar, gaydi olinadi. Buni to'ssa rasvod desizlar. Mana deb otib yuborasizlar aka. Mana ko'ringlarchi, ichki salon, sidiniya, patologlarning ko'rinishlari. Tanirovka o'rtoqlar, qani? Qanaqa yarashadi ana sizlarga? Nexia 1 ga so'ragan bratlarga tanirovkalari bor. Ko'rinasizlar holatini akadan. Mana orqa tomon ko'rinishlari. Choq qismlari aka, o'ng tomon, chap tomon ko'rinish. Choq qismlari pollarimiz shunga bo'lgan. Zapas balon dam kirat kuluchlar. Ye, gaz balon bordi-ku, olib qo'yib takamiz. Sana holatlari. Yaxshi. Chap tomonini mukam ko'rsatadiganlarga mana. Chap tomon ko'rinish holatlari. Nexia bir so'ragan birodarlarga. Aka, narx qancha? Turgan deyapsiz, kam bor, kelishamiz. Variantga beraylik shuni. Qanchaga qilib berish kerak? 1000 pulim bor deyapti, ikkita o'g'lim Koreyada deyapti. Uzib yuboraman, 4 oy yo, uzoq 5 oy deyapti. Yo'q, bizga narx kerak. 37 ga bitadimi shuni? Bir hafta 10 kunga bo'lsa beraveraman. Ha, bir hafta yo'q, unaqa so'rashmayapti. 3700 naqdga bitadimi mashina? 4 pasta bitadimi axir? 4.5 deyapti, 4 atrofida bitadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97 815 1590. Bozoringiz bersan akam, sog' bo'ling. Bir hafta arzoniyasi bor ekan atak naqdga. Mana to'g'rimi? 1000 beraman bugun. Qolgani mat, bugun sotilsa, bugun ertaga sotsa, ertaga beriladi. Ha? Yo, endi kelishib qolsa. Qanday o'tdi baqa? Mat turibdi, 2009 gazami chiqimi yo mashinani. Mana ash rangda tutdim. 2009. Stanno. Yeroqlar. Rasm bor. Mana Nexia olsam, sotaman uni. Bo'ldi, uni sotmayasiz, mashinasini olib ketdi. Bo'ldi, xolos. Gazi bor-a? Temir balon, to'rtta balon, bu motorda moyna chiqmayapti uni. Bu moynani akanikdan olib beraman. Yaxshi. Endi do'stlar, barter yo'lib ketadi hozir mashinada. Mana nima ekan? Mana shu egasini ketib so'rayapsiz. Aka, nechchi buni yo'li? 99, kaltagichi. Yo'q. U sitri o'zinikimi? Radnoy. Kraskasi nima deb qo'yadi? Bor. 50, 40, 30, 20. 50% bor. Kaltagi to'chini yo'q. 50% kraskasi bor, kaltagi yo'q. Javob. Bo'ldi aka. Son stramlyor motorlarimiz, usitrlari ukam deganlarga bo'lsa, usitrlari yechilgan ekan aka. Va bu tomondan yechilmaganmi?
Agar tekshirtirib olaverasizlar, umuman yechilmagan deyapti. Javob deyapti. Motorlarimiz sonstramlar aytib o'tganimdek, oralarga germetiklar bilan ko'ringlarchi, hidralik antispress, padranjaning ko'rinishi hamda harakat sidrlarning ko'rinishi va bu tomondan ham ko'rinishi. Benzin yurmaydi aka. Benzinga ham yuradi. Gap yo'q. Balon qismining ko'rinishi o'rtoqlar ko'ryapsizlar. Do'stlar, meni hayratlanganim sababi 99, shuning uchun so'rayapman. Bu yerdan 20 bo'lsa, bu yerdan 2 bo'lsa, 22 yil bo'lyapti. 23 yil pashta bo'lyapti. Binoning polik salonlarimiz, luks o'rtoqlar, hamda avtomashinani mana stoyka holatlarini ko'rish. Aka, qayerdagi mashina? Buvayda aka. Buvayda. Buvaydan juda ko'p obunachilar bor. Orqa tomon patologlari, barlar, tarpidan o'zga qismi. Mashinada nima kamchilik bor, boy aka? Minsa bo'ldi. Javobi? Gaz qo'yib, gazini bosib bo'ldi ekan do'stlar. Mana sizlarga o'ng tomon ko'rinish holatlari. Ko'ringlar, ichki salon, patologlar hamda bu tomondan ham ko'rib olasiz. Avtomashinaning orqa tomon kirilarining ko'rinishi, balonlari hamda ko'ringlar. Nexia bir so'ragan birodarlarimizga. Holat ekan, xudo xolasa. Boy aka, bosingchi orqani. Benzinga ham yuradi akalar, gazga ham yuradi, xullas behijolat mashina. Voh! Ko'chatchilik bilan shug'ullanasizmi? Ko'chat bo'lmasa ekanda. Agar temir metan shaffof, xudo xolasa yangi balon ekan, 100 talik hamda choklarining ko'rinishlari ukam deganlarga, o'ng tomon ko'rinish choklari, antipresslar hamda akalar mana sizlarga bol qismlarining ko'rinishlari. Narxidan gapiring aka. Narxi 3.5 ming. Variantga beramiz. Yo'q, beramiz. Mashinaga batter qilsakchi? Bu ham bo'lmaydi. Lasetti bo'lsa, beramiz. Pul ko'payibdi aka. Yashang. Lasetti deb akalar pul ko'payibdi akamizda. Nahsaning mansa. Aka, bu Mahmudjon deysiz, yutdan chiqadi. 25 ga beramizmi o'zga o'xshagan minarmonga? Bermaymizmi? Nech pul qildi aka bozor? To'g'risini ayting faqat. 31 qildi. Bermayapsiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 lik aka. Aha. 695 92 25. Bozoringiz bersin akam. Haliga 1000 dollarcha pulim yetmayroq turibdi. Bu qachon bor? 2 ta shunday olib chiqaman. 20-30 kunda shunday beraman desa kelishaveramizmi? Kelishaveramiz, moliga ham kelishaveramiz. Yashang, molini ham olib qo'yasiz. Molini ham olib qo'y. Yashang aka. Do'stlar, xolasiz molingizni qo'shib berasiz ekan, kelishaveramiz ham holatiga qarab deyapti. 99 Nexia 1. Nomeringizni yozib oldim aka. Bozoringiz bersin. Do'stlar, 98-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, ko'rayverasizlar holatini, Nexia 1. Sabr jannat kaliti, mana sizlarga yozuvlari bilan. Yashang, bu orqadan margat qilib, signal chalib, xullas xo'liqqanlar uchun. Aka, motorda rasxod bormi? Yo'q. Adovi korobkalarichi? Zakonni. Kaltagidan gapiring buni. Kalta yo'q, udor yo'q. Udor yo'q. Uzitlar o'ziniki radnoy. Javob tekshirtirib olaveradi. Do'stlar, xudo xolasa, kraskasi nima deyatdingiz? Tomdan pastda bor. 30%. Tomdan past 30% kraska bor, lekin kaltagi yo'q. Yo'q, udor yo'q. Bo'laveradi. Udar yo'q, do'stlar. Ko'rinishlar holatini, motorlarimiz sonstramlyor, ko'rib turibsizlar. Gazlar o'rnatilgan, padranjaning ko'rinish holatlari, chok qismining ko'rinishi kerak. Va mana sizlarga usilitrlarning holati qanday bu tomondan ham ko'raverasizlar. Yaxshi, pulini ham kelishtirib beraman deyapti. Ko'ringlar, akkumulyator, padranj holatlari. Mashinasidan ko'rsatib qo'yaymiz, usilitrini qadr qilamiz. Ko'rdinglar? Benzin yurmaydi. Benzinga ham yuradi. Balonlarimiz o'rta holat, parogari kirillari, Green Max Espion hamda avtomashinaning ichki salonlari linonim qilingan, pologin tashlaymiz, sidenchi hol, barkojinni, torpeda, rodomon sideniya, patologlar hamda avtomashinaning stoyka holatlari. Eshiklarini ham ko'rib turibsizlar. Yaxshi. Hamda hurmatli do'stlar, ko'ringlar, chok qismlari, tom qismlarini ham ko'rinishlari joy-joyida. Xo'p, aka, mashinada nima kamchilik bor? Olasiz, minasiz o'rtoqlar. Mana temir metan gaz balonlarimiz 100 talik, pollarining ko'rinishlari. Zapas balon nima qildingiz akam? Sotib oldingizmi? To'g'risini ayting. Nech pullar aytyapsiz bunga? 3000dan ozmi beraman. Ana bo'lmasa. 21 ta naqd beli sinmagani bor desachi. Bo'lmaydi aka. Variantchi variant aka. Faqat naqd pul. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 88 lik. Aha. 957 77 11. Endi aka, bozor nech pul qilganini ayting, faqat to'g'risini ayting. Bozor qilyapti. Aytmaysizmi? Endi qilyapti, har xil narx qilyapti. Aka, bozoringiz bersin. 2009 yilgi stalnoy svetdagi Nexia 2 Dons konditsioner. Kraskasi aka yurgani? Yurgani 15. 315. 315 ming yurgan aka, ko'rib olasizlar. 5.5 so'rayapti.
Aga, ana sizlarga 2009 Dons konditsioner Atlant gidravlika Antispress padranik hamda chok qismlari. Bo'laveradi. Xulosa old orqa pechat kraskasi toza deyapti. Gazlar o'rnatilgan ekan. Benzinga yuradi. Motor rasvod xadovoy korobkalari chi? Javob ham yo'q, ekan. Bo'laveradi aka. Balon qismining ko'rinishlari, paroglar kiyar, kalpaklar. Holati xudo xolosa yaxshi. Hamda avtomashinaning ichki salonlari linonim qilingan, sizinchi xor bar Tarkadan oski qismi kojinli kihol, orqa tomon sidinchi hol, patologlar hamda avtomashinaning stoyki holatlari ko'rasiz. Eshiklarining ko'rinishi, salonimiz luks, mana. Значит, Dons Lux konditsioner bo'lyapti shunda. Orqani ochdik akar, mana chok qismlarining ko'rinishi. Tom qismlarining ko'rinishi. Bo'laveradi. Do'stlar, orqa tomonga plex, yon, lavaboyga plex hamda 100 talik temir metan gaz balonlar, bollar unukam deganlarga mana. Zapas balon bor, dam kirat kurish. Oppa, aka rahmat lekin. Mana sizlarga holati. Narx qancha aka buni? Zadni yut kamera aka. O'tgan safar ham bittasi boshimga tushib ketdi. Qani, boy aka narxi necha pul buni? Variant yo'llari chi? 5500 kamini qilib beramiz, akalar. Vo, video registratorlar bor ekan. Qolamish qilib. Nima bo'lsa hammasi qoladi. Aka, naqdga bersangiz kerak bir 47 larga. Sanayman desa. Yetmaydimi? 5 ta pastachi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 266 1515. Barter yo'llari chaki. Barter yo'llari to'g'rami? Bora, bo'laveradi. Bankdan pul bersa ham bo'laveradi. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, aloqaga chiqib qolasizlar. Mana sizlarga kelishilgan holatda toza mashina so'ragan biratlarga. Konechno bor, aka. Top tozasidan so'raganlar akalar 171 000. O'zini haloli. Ha, tashinga bor, tekshirib kelishyapti. Bexijolatda javob. Betno rixtovka chaki. Betnosi bor. Betnosi bor. Kalinkada. Bo'laveradi, rixtovka yo'q. Do'stlar, yurgani halol, kraskasi toza, kaltagi yo'q, radnoy, old orqa pechat, motorlari sons tramblyor. Ko'rasizlar, Nexia 1 2007 va akkumulyatorlarimiz ko'ryapsizlar akalar. Uniforce Black, yarimtaga yo'namish qilib bo'y ekan. Usitalar radnoy, gidravlika, antipress, padranik, chok qismlari hamda benzin. Gaz ko'rganmi, ko'rmaganmi? Ana bo'lmasa, gaz nimaligini bilmayotganda bundan bilan ko'rmasin. Balon, oldi balon o'rtoq, charmxo, yangi balon. Do'g'ri, 4 ta balon yangi ekan. Avtomashinaning ichki salonlari mana sizlarga. Linonim qilamiz, polik bor. Yo'g'a? Yo'q, zavod qilan bu. Issiqda pechkani tagida o'tirib bitta bosib qo'yadi, chiqinchi qizib turadi mashina. Yaxshi ekan. Yashilarimiz afshibga ko'tarib tushirgich hamda avtomashinaning stoyki holatlari. Toza akalar, sentr zamoglar. Mana yo bismilloh, bizga nasibsa mashinaga tozalar akalar. Ko'rasizlar, yurgani ham 171 emas, 169 ming ekan. Pioneer magnetofon, torpeda, orqa tomon sideniya va patolog qismlarining holati. Ukam kelishgan holatda gaplashamiz demoqda, chotki qilib beraman deya. Boshini nima kamchilik bor aka? Kamchilik yo'q, minish kerak. Minish kerak xolos. Bitta shopir kam. Akalar mana, to'r qopim bemalol sug'uradi. Bagaj keng, gaz yo'q. Benzin nechta chiqyapti? Qo'yilmagan. Mana aka, qo'yilganda teshigi bo'lardi, metti 2 ta, bir tomonda 2 ta aka. Xudo xolosa gaz ko'rmagan mashina. Xo'p, temirim qanichi? Dam kratlari, zapas balon, pollarim bitta ko'rsatay aka. Mana sizlarga pol qismlar aka. Qayerdagi mashina? Qo'shdik, Bag'dod. Bag'dod. Bag'doddan ham juda ko'p akalarimiz bor, hurmatli do'stlar, bemalol aloqaga chiqib qolasiz. Necha pul deyapsiz aka buni? 5400. Bering variant ko'shini. Variantga berilmaydi, iloji bo'lsa naqqa. Bir shtirga ketsa kerak 40 dollarga. 4800 ga berganimiz yo'q. Akalar, 4800 qilishibdi, berilmabdi. Toza mashina telefon qilaverasizlar. Barteri nima deb qo'y, aka? Barteri bo'lmaydi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 lik. Aha. 860. Aha. 0079. Bank yo'llarichi. Bank ham beraveramiz. Barteri ham bor, bank ham bor akalar. Naqdga kelishilgan holatda gaplashamiz. Sog' bo'ling akam. Akalar, xulluq bo'lsin. Nech pul bo'ldi endi? Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Boy aka, xulluq bo'lsin, tinchmisiz? Hoja aka, qo'lingiz oppa. Assalomu alaykum. Boy aka, xulluq bo'lsinmi? Ha, rahmat. 225 ming yuvgan. Mana kalta ochib qo'yingiz. Yili nechchi kraskasi qanaqa boy aka buni? Kraskasi hozir yili 2009. Aha. Puli 502 bo'ldi. 5200 bo'ldi. Petno rixtovkachi. Kapotda bor ekan ozgina. Kapotda bor, petnosi. Motori qanaqa ekan? Motor gibrid. Gibrid. Sons gibrid. Aka, qulluq bo'lsin. To'ylarga minglar. Ko'rib turgan obunachilarga ham endi bir salom yollab qo'yinglar.
Sizler hem... Olaylar ve işaneyler, bu razıyken. Yaşayın. Ya, omaç yok, öp gitti. Yaşayın bakalım. Dostlar bana, kulluğu basın. Kız bakkange, oğul bakkange. Satkan odan puludan bereket olsun. Hakemizden fakat töyler gemi insan hakeler. Stalin Siyet'teki neksikki. 2009, 5200'ge, 225 bin yürgen. Kraskas top toza. Balonlar yem, dar vakıya keder yengiyken. 2010 yıl ishlab chiqarilgan 50-60% kraskasi bor aka. Tayyor banki bilan. Bo'lavera banki. 24 million 500 banki bor. Necha oyga? 2 yilga. 2 yilga. Bo'lavera. Akalar yurgani qancha bu? 350 ming. Kaltagidan gapiring. Kaltagi yo'q. Usitlari o'ziniki. O'ziniki radmi? Hozir ko'rsataman ortiqlar. Ko'raverasizlar holatini. Ana sizga motorlarimiz do'ns, akkumulyator, gidravlik, antispress, patronik hamda choq qismlarini ko'raverasizlar. Va avtomashina mana ko'r ustidagi holatlar. Va bu tomondan ko'rgan shovotlari, patronik choklari. Aka motor, xadavoy, korobka. Minishga tayyor mashina javob. Bo'ladi o'rtoqlar hamda avtomashina mana sizlarga balon qismlari, balonlarimiz 4 ta balon akalar, yap yangi xudo xolasa. Va Chevron balonlardan ekan. Salonlarimiz akalar Lux, Linonim Polux, sizning chexol, barlar, yeshillarimiz ko'rib turasizlar aka. Qayerdiki aka mashina? Qo'qon, mesni o'rtoqlar mana Qo'qonli aka xonlarimiz ko'p so'ragandi, Nexiklardan imkon ko'paytirdiganlarga tom qismini ko'rish aka. Yaxshi, orqaga parda surilgan, radiy magnitofon, torpeda, ichki salon va patologlar. Aka, orqa kaltka ochilami yo narigisimi? Mana. Orqaga pardalar, yon akalarga Plex, orqa laboviga Plex, 100 tali temir metanmi? Chok qismining ko'rinishlar akalar va avtomashinaning o'ng tomonidan choklar. Chop turing akam, tushib ketasan boshimni. Zapas balon pollari. Narx qancha akam? 2.5 ming qo'ygan variant. Ana, Fortuna Bank. Bank. 2.5 ming kamini qilib berasizmi? Qilib beraman. 17 larga bitamin bankni o'zingiz olsin. 2 ni pastachi. 2 ni pastachi. 2 ni tepasida pullar bo'lsa telefon qilasizlar, tayyor banki bor o'rtoq. 2 yilga 24 million dedimi? Shunda oyiga necha 1 milliondan tushyaptimi? 2 million 700.000dan tushib ketadi pastga. Pastga qarab tushib ketaveradi. Bo'lsa endi o'pchi hisoblaganda 24 oyga 24 million deganda endi o'rtacha ashi 1 milliondan hisoblab olsangizlar bo'lar. Prosta oldindan ko'proq to'lasa, sekin-sekin yildan yilga tushib ketadi aka. Telefon qilaverasizlar. Nomeringiz aytib qo'ying. 91 139 99 95 91 kodi bilan aka. Bank Fortuna ham? Fortuna banki? Oltin yulduz. 97 yilgi Nexia 1 rangi oppog'idan. Asijit bo'lgan. Asijit bo'lgan. Kaltagidan gapiring. Kaltagi butun. Butun. Javobi oldi orqa. Ya usilitil oldingi egasi qo'ygan. Almashtirilgan. Yo'q, hali qo'llari bor. O'zini kutib. Usilitil almashtirgan. Bo'ladi. Xo'p. Aka, balonlarimiz 14 balon ko'ryapsiz. Hoji aka, qayerdiki mashina? Mashina Gorski. Gorski. Gorski degan ko'pchilik kuzatadi. Motorlarimiz Sons Trambler, akkumulyatorlar, gidravlik, antispress hamda aka mana patronniklari hamda chok qismlari. Gaz o'rnatilgan bu tomon ko'rinish patronniklari. Usitlarini spetsialni ko'rsatay aka, shtobi mana. Almashgan deyapti, ko'raverasizlar va bu tomondan ko'rinish. Aka, qo'llari o'ziniki. Boy aka, motor rasxod, xadavoy, korobka. Javob. Benzin yurmaydi. Yuradi. Benzin yemaydi. 3 kere deb bittay. 3 kere. Bittay bor, benzin yo deb qo'ying. Bo'lsa ham qimmat. Benzin qimmat, gaz o'chir takalar, mashina qimmat, magnitofoni yo'q. Mashina boshlasangiz o'chirga turasiz. Bo'laveradi. Va do'stlar, ichki salonlar, Linonim Polux, Sidenya bar, magnitofon, torpeda orqa tomon Sidenya patologlar. Hamda avtomashinaning holatlari, stoykalari va bu tomondan ko'rinish aka. Ko'tarib tushirgichlari. Yaxshi, Gorskiyni mashinasi ekan. Pardalar tutilgan, Plex, laboviyda Plex va orqa tomon chiqib tushish joylari aka ko'ylar. Orqa kirlarining ham ko'rinishlari. Hamda avtomashinaning chok qismlari, temir metan gaz balonlarimiz 100 talik, zapas balon yo'q. Damkrat pollari. Hoji aka, zapas balon nima qildingiz? Bor, beramiz. Uydan olib beramiz. Nech pul deyapsiz buni? Beramiz. Variantga bering shuni. Yo'q, oldi berdimiz bor-da. Oldi berdik, pul berishimiz kerak. 18-inchigacha beraveramiz.
bizga 18-chi kuni pulini bersa bo'ldi. Albatta, yaxshilikka amish qilib. Yaxshilikka mashina oldik, mana jiyanim ekan. Jiyanim. Boyga qulluq bo'lsin. Qanaqa mashina oldinglar? Lasetti oldi. Ah, pul ko'paygansizlar-da. Yo'q, shuni mana uni sotsingga berish kerak. Ha, ha, bo'laveradi. Qulluq bo'lsin, nima bo'lsa. Lasettini oldik deng. 30 ming berdi deng yarim pulga. Qanaqa? Mana desam, shunaqa yaxshi odamlar ham bor. Yaxshi odamga yaxshi odam uchratdi o'z. Biz berib yuboramiz hozir. Naqdga necha pulda berasiz endi buni? 25 ta bor desa-chi, beli sunmagan. Yo'q, yo'q, 27 yarim ni Farg'onada ko'rdi. Hech oldiga yursa beraman. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 293 5059. Sog' bo'linglar aka, bozorlar bersin. Do'stlar, Novvot rangdan 2008-yilga 2009-yilga ko'ringlarchi Next 2 avtomashinani ko'rinishi. Orqalarga plekslar tortib, alhamdulillah yozuvlar bilan aka. Aka yurgani kraskasi qanaqa buni? 30%. Bo'laveradi. Oldi orqa qanaqa? Kaltaylarichi bo'y aka? Kaltaylarichi, charchamayapsizmi? Kaltay deyapsizmi, kaltak deyapsiz? Kaltay, kaltay. Udar. Udar oldi jinday bor. Oldi jinday. Ustitridan gapiring, ustitridan. Ustitri nimasi? Oldi, hozir o'zim ko'raman. Deqqanmiz, deq. Probega qanaqa? Aka probega. 370 ming linonim qilingan salonlarimiz luks ekan, ko'tarib turish hamda stoyka holatlari. Sizning chexol, tarpeda, patolog, orqa sidenya rollarimiz gidravlika, hurmatli do'stlar, ko'rasizlar. Hamda avtomashinaning mana sizlarga balonlari, paroglar kelyapti. Va do'stlar, ko'ringlarchi, avtomashina orqa tomon ko'rinishi, ya'ni oldi tomon ko'rinishi ham bir ko'rsatamiz. Dons konditsioner, akkumulyatorlar o'rtoq, gidravlik konspress, padranik qanchadan beri minasiz aka? Qo'ying. Tashin tashigan u. Bahordan beri. Bo'laveradi. Aka, monosini aytayapman mana, monosi. O'zinikimi, radnoymi? Yechilmagani? Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Korobkalar yaxshi. Yo'qdan yo'q qo'ydi. Tekshirtirib olaveratganda, znach. To'g'risi ham dehqonman ya. Ancha-muncha endi kamchiliklari bo'lsa bilmadimmi, lekin siz aytganiga chuqur bilmayman, qayerda qanaqa. Bo'laveradi. Kam ko'rsin, telefonda gaplashaveramiz. Mana salonlar, shopir tomon ko'rinishi, stoykalar, hamda eshiklarining ko'rinish holatlari aka. Pulni ham kelishtirib beraman ukam demoqda. Orqa tomonda ochdik, orqaga parda. Qayerdiki mashina? Uchko'prik. Uchko'prikdan bugun hamma mashinani olamiz. Jigarlar ko'raverasizlar. Birin-ketin Nexia'mi, Spark'mi, Damas'mi, chok qismlari, temir metan gaz balon, hamda bu tomon ko'rinishi. Qani, metanist temirmi ish qilib? 100 taliga. Xo'p, pollari. Damkrat kluch, zapas balon, agar tushitib, pol qismlari. Narxidan gapiring, akam. Variantga beramiz. Mashinaga barter qilsak-chi? 20 ta miq bor ekan. Barter yo'q. Ishtirsan yeyman deganga, bersizlar kerak bir 37 larga minarman deb. 4 pas yetkazib berasizlarmi? Bozor necha pul qildi buni? Kirgan yo'q. Boy aka bir oshna og'ayni mahallada so'ramadim mashinani o'zim olib qo'yay, mancha beraman deb. Yashang, nomeringizni aytib qo'ying. Aha. 995 12.0. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Nima bu? Necha yil bo'ldi? 4 yil. Yilichi? 11 oy. 2001 4200 ga. Hey, qulluq bo'lsin akalar. Ana sotilib takalar. Haydi, haydi. 4200 bo'pti. Qulluq bo'lsin. 2001 akalar mana ketyapti. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskasi qanaqa ekan kraskasi? Haydi. 2001-yil ishlab chiqarilgan 370 ming yurgan kraskavka xonim bir qator bo'lgan demoqda. Motorlarimiz Sons Trambler. Motorlar yangi qilib qo'yildi. Kaltagidan gapiring. Kaltaga endi bor. Bor, oldilar butun. Ustitirchi bo'y aka, ustitiri. Ustitiri o'ziniki. Radnoy ham? Motor rasxod, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r. Mashinada kamchilik yo'q. Ko'paganini so'raydi, padraniklarini izzatini. Kamchiliklari bor, bo'laveradi. Gazlar o'rnatilgan, benzin yuradimi? Benzin yuradakilar, gazlari bor, motorlarimiz trambler. Mana holati mutaman ko'rinishlar. Bu aka, mashina tengi balonlar ko'rsatdingmi? Mana ko'raverasizlar aka, balon qismlari o'rtoq bo'lib, paroglar kelyapti. Aka, dokumentini qanaqa bitkazib berasiz? Qayerdiki mashina? Mashina qayerdiki? Yangi Qo'rg'on. Yangi Qo'rg'ondan juda ko'p bu narsalarimiz bor. Ichki salonlarimiz, linonim, sizinchi xol, bar, tarpeda, salon luks, eshiklar, orqa tomon sizinchi patrullar. Hamda avtomashinaning stoyka holatlarining ko'rinishlari kelishilgan holat ukam gaplashamiz demoqda. Orqani ochdik ekan, endi kamchilik bor ukam deyapti, tekshirtirib olaveradi. Endi to'g'risini aytsam, agar mashinada
moshina bozoriga hamma moshinada ham kamchilik bor o'ziga yarasha. Shuning uchun usta bilan gaplashib, bir qator tekshirtirib olaverasizlar. Ha, sizlarga Nexia banning orqa ko'rinishi. Xo'p, pulini ham kam kelishtirib beramiz deyapti mana. Chok qismining ko'rinishi va avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi. Hoppa, choklari telefonga tushadi. Temir metan gaz balon, zapas balon, pol qismlari. Yaxshi. Narxi nech pul aka? Narxi nech pul? 1.5 ming. Variantga beramizmi? Barter yo'llar uchun. U ham bo'lmaydi. Faqat naqdga. Uchta pasdach aka, naqsa emas. Ko'rishsa kelishamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 770 000. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling.